50 bosimdan o'tdi. Operator hushyor bo'ling, endi bu yoqqa yorilib ketishi mumkin. Oldimda turgan ushbu apparat apressovishning nasos, ya'ni bosim test apparati. Hozir shu apparat bilan sheffaf plastik truba va fittinglarni sinovdan o'tkazib ko'ramiz. Zavod 16 bargacha garantiya bergan, ko'ramiz ushbu garantiyani oqlaydimi. Ma'lumot uchun aytib o'taman, xonadonlarda рабочий давление 3 va 7 atrofida bo'ladi. Xo'p, mana давление berish boshladi u. Ichiga anchagina suv ketadi. Boshda suv bilan to'lganda odamda yomon hayajon bo'ldi. 60 dan o'tdi. Apparatda boshqa bosim yo'q. Maksimalni 60 edi. Bu haydamamdi boshqa. Tugadi. Bir kirib qoldi. Ko'rib turganingizdek, bosimni 60 bargacha olib chiqdik, lekin sheffaf plastik truba va fittinglarga hech narsa qilgani yo'q. Sizga ham shunaqangi sifatli santexnika mahsulotlari kerak bo'lsa, albatta bizga murojaat qiling. Ushbu test apparat ham bizda sotuvda bor. Bemalol ushbu raqamlarga aloqa chiqib xarid qilishingiz mumkin.